Assalomu alaykum. Xorazm eng arzonda 10 dona Malibudan birinchisini qo'yib beryapman. Arkamdagi haqiqiy Premierni 400 dollar bilan Xorazm eng arzonda hech qanday banklar aralashtirma holda faqatgina halol nasiya savdo minib kelsangizlar bo'ladi. Mashina обзор ini ko'rmasangizlarda, og'a, bir dona video like bosib qo'yasizlar, xudo xohlasa sizlarga shunday mashinalarni ko'pini qo'yishda davom etamiz. Telegram kanali kunina 10-15 dona mashina tashlab turibdi. Egalar nomerlari teyinda bo'ladi. Bemalol qiziqqanlar telefon uraverasizlar. Arkamizda mashinamiz haqiqiy Premier 22-yil 400 dollar bilan arzisa, bir dona laykni bosib qo'ysa, xudo xohlasa zo'ridan zo'rini biza qo'yishda davom etamiz. Og'a, mashinani durishini qarang, senalar yaxshi holatda ko'rsangizlar, 400 dollar berasizlar, notarius, ГАИ xarajat hamma narsasi ichida bo'ladi. Yana banklar aralashma holda faqatgina halol nasiya savdoga. Og'a, mashinani olasizmi, olmaysizmi? Bir hol sanani layklarni bosib qo'ysangizlar, xudo xohlasa eng zo'ridan zo'ri Xorazm eng arzonda hammamizga nasib etadi. Oldilari Black Piano bo'lgan, ko'rsangizlar, farlarni ham qoraytirib qo'ydilar. 4 dona yumshoq baloni bor. Mashinamiz haqiqiy Premierni o'zi. Kraskalarni egasi bilan yo bo'lmasa ustangiz kelib полный ma'lumotlarni bilib olsangizlar bo'ladi. Xo'p, yurgan пробег i 110 ming, motor ходовой tok yo'li hech yerida ish yo'q dedilar. Ish holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Ko'rsangizlar, yuqorilarini ham qoraytirib beribdilar. Mashinaning eng zo'r tarafi proponlar ham установка bo'lgan. 400 dollar berasizlar, notarius, ГАИ xarajat hamma narsasini ichida atib beramiz. Va oylik to'lovi 1000 dollardan 4 yilga chiqib turibdi. Agarda mush sizda bir 50 million bo'lsin, 60 million bo'lsin, bo'lmasa sizda bir mashin bo'lsa, shuni barter etib olaman dedilar. Agar to'g'ri kelsa, shunday ham ishlasangizlar bo'ladi. Mashinamiz 400 dollar arzisa, bir dona laykni bosib qo'yasizlar, xudo xohlasa 10 dona Malibudan hali birinchisini qo'ydim. Xudo xohlasa dim ko'p hali Malibular ham, Gentralar ham, qora Gentralar ham hammasini Telegram kanalga tashlab turibmiz. Bemalol Telegram kanaliga o'tib, o'zingiz yoqqan mashina xarid etsangizlar bo'ladi.